Xo'p, arzonlardan davom etamiz. Birinchi Nexia 1imiz bilan davom etamiz. 2004-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi probek. Mana 47 millionga toza. Bitta joyda kraska bor, qolgan joyi toza ekan. Endi boshlaymiz. Eng oxiri 44 ga chiqadi. 44 millionga ikkita joyida kraska bor deyapti. O'zlaringiz yana ham tekshirib olasizlar. Bu krilo tomoniga, eshikni pastiga kraska. Kraskasi qanday ekan? Chaqa chuqa bor, inshaallohda bor ekan. Chaqa chuqa petnosi bor. Oxiri to'xtagan joyi necha pulga chiqadi aka? Na. Sensor ishlamagan. Mana Andradar video registrator. Mana torpedo zashniklarimiz bor. Nexia 2 tablo qilingan mashina. Mana taksiga ish qilib salafalla taqib qo'yilgan. Karantin qoidalariga amal qilingan holda. Xo'p, so'raymiz hozir mashinamizni. Aka, mashinani kuzov qanday ekan? Assalomu alaykum hammaga. Saroy TV kanalini kuzatyapsiz va men sizlar bilan har doimgidek Quvonchbek Xolmurodovman. Hurmatli yurtdoshlar, mana biz Qarshi mashina bozoridamiz. Agar siz kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Qarshi mashina bozoridan narxlarini hozir sizga ko'rsataman. Arzon mashinalar narxlar bo'ladi. Nexia 1, Nexia 2 qo'ldan kelgancha ko'rsatganman. Iltimos qilardim, sizlar like bosib qo'yishlaringizni so'rayman. Kanalda agar yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ysangiz, videomiz birinchi bo'lib sizlarga borib tushadi. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz agar. Demak, ko'p kuttirib o'tirmayman. Videoga bittadan like bosib qo'yamiz. Like bosganlar hammasiga, hammangizga rahmat. Ko'p kuttirib o'tirmay, videoni boshladik demak. Xo'p, arzonlardan davom etamiz. Birinchi Nexia 1imiz bilan davom etamiz. 2004-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 1imiz ko'ramiz. Xo'p, soni stromlarda motorimiz, akkumulyatorimiz holati o'rtacha darajada. Gidrolikamiz bor, metan ustanovka bo'lgan mashinamizga. Xo'p, lanjeron holatlarini ko'rsangiz mumkin. O'zaro qilingan mana lanjeron holatlari. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu tomonda ham. Shu. Mana soni stromlarda. Mana faramiz holatlari yaxshi holatda turibdi. Tumanliklar qilingan mashinaga. Xo'p, balon holati charchagan. Balon holati charchagan. Bagaj ochib yuboring. Kalit ochiladim. Nexia 1 olaman deydiganlar uchun arzon. Nexia 1, Nexia 2 ko'rsaman. Video davomida ko'rasizlar. Iltimos qilardim, like bosib qo'yib, videomizni maksimal darajada qo'llab-quvvatlasangizlar, bundan ham yaxshi bo'ladi. Mana ko'ramiz. Ochilmadimi? Bagajimiz ochilmay qoldi, uzr so'rayman. Xo'p, ko'rsangiz mumkin, pioner kolonkalar ustanovka qilingan mashinaga. Mana ko'rishlaringiz mumkin, polik rezina hammasi bor. Mana chiqolimizga narsa solib ketish uchun joylar ham bor. Xo'p, ko'ramiz, ma'luba richaglarda nechta probeg bo'lgan. Probegi noto'g'rimi deyman. Mana rullarimiz chiroyli qilib qo'yilgan, audio sistemalar, ma'luba richag. Pardalar to'qib qo'yilgan. Mijikar ishlamaydi. Mijikar olingan. Kraska qanday ekan? Bahrom aka, petnolari bor. Chaqa chuqa petnolari bor mashinani. O'zlaringiz tekshirib olasizlar. Necha pul so'rayapsiz? 40 savdosi bor, ha? 40. 40 million savdosi bor. Oxiri to'xtagan joyi necha pulga chiqadi? 33ga bermay turibmanda 35. 35 larga chiqadi. 35 million. Ana metan ustanovka bo'lgan. Probegga 300 ming, 400 mingcha yurib qolgan. Probegimiz. Xo'p. Ko'ramiz. Ana telefon nomeringizni olib so'raymiz. Telefon nomeringizni aytib yuboring.
455 51 91. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Oq rangdagi Nexia 1 emas. Mana 35 millionga. 2005 yilda ishlab chiqarilgan metallik rangdagi Nexia 1 imiz ko'ramiz. Arzonlaridan davom etamiz. Ikkinchi Nexia 1 imiz. Xo'p. 2005 yilda ishlab chiqarilgan aytib o'tganimdek, son ustromlarda motorimiz ko'rib turganlaringizda metan ustanovka bo'lgan gidrolikamiz bor. Atalanta akkumulyator yashilchasi yonib turibdi. Xo'p, faramiz holatlari o'rtacha holatda, tumanliklarimiz yo'q. Mashinaga balon holati o'rtacha holatda. Ish qilib balon qilish kerak. 1000 2000 yur qoladi. Bagaj ochib yuboring aka. Ha, oching. Bo'ldi. Xo'p. O'z kulichimiz bor, damkratimiz yo'q. Uzaj baho bersangiz mumkin, ozroq traskasi ko'tarilgan. Zapaska balonimiz bor, metan ustanovka bo'lgan. 80 talik metan adashmasam, 80 talik metan ustanovka bo'lgan. Aka, kraska holati qanday ekan? Mashina? Tayi bilan orqasi kraska bor. Ha, eshik tayiga kraska bor. Kirloga ham eshikka mana shu yerda kraska bor ekan, o'z ko'rinib turibdi. Mana shu yerda kraska bor ekan. Probeg necha bo'lgan? 227000 probeg ekan. Salon holatlarini ko'rsatishingiz mumkin. Polik rezina tashlab qo'yilgan, hammasi bor. Stiklo podyomliklarimiz. Necha pul so'rayapsiz mashina? 48 savdosi bor. Oxir to'xtagan joyi necha pulga chiqadi aka? Haydi boshlaymiz bu. Eng oxiri 44 ga chiqadi. 44 millionga ikkita joyida kraska bor deyapti. O'zlaringiz yana ham tekshirib olasizlar. Bu krilo tomoniga, eshikni pastiga kraska bor. 227 ming yurgan. Mashina. Xo'p, olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytasiz aka 44 millionga. 99 dek. 132 11 10. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana Nexia 2 imiz. Olaman deydiganlar uchun bemalol. Like bosib qo'yamiz. Keyingi mashinalarda davom etamiz. 2006 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 1 imiz bilan davom etamiz. Sizlar like bosib qo'yishlaringizni so'rayman. 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Mana son ustromlarda motorimiz, akkumulyatorimiz yaxshi holatda, yashilchasi yonib turibdi, gidrolikamiz bor, metan ustanovka bo'lgan. Xo'p, lanjeron holatlarini ko'rsatishingiz mumkin. Xo'p, farlarimiz yaxshi holatda turibdi, tumanliklarimiz bor, hozirroq charchagan. Balon holati charchagan. 1000 yurib qoladi, ko'p yursa 1000 yurib qoladi. Balon holati charchagan. Xo'p, zapaska balonimiz ham juda ham charchagan. Mana damkrat kuluch bor, lekin mana metan ustanovka bo'lgan. Xo'p, tak holatlar shunka bo'lgan mashina. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Xo'p. Mana shunka bo'lgan. Polni shunka bo'lgan mashina. Xo'p, 154 ming probek. Richaklarimiz mana. Malibu richak. Ko'rsatishimda salon holatiga o'zlaringiz baho berib, Midgard Plutonimiz bor. Midgard bor. Nexia 2 rol qo'yilgan. Stiklo podyomliklar bor. Aka, mashinaning kraskasi qanday ekan? Bitta kirlachasi kraska bor. Mana shu kraska bor, mana shu. Mana kraska. Kraska joyi bor. Necha pul so'ralyapti mashina? 50 deymiz kambaga. 50 savdosi bor mashinaning. Bitta shu joyida kraska bor ekan, qolgan joyi toza. Aka, naqd bo'lsa, naqd bo'lsa necha pulga chiqadi? Oxir kreditga chiqadi, ha? 45 laga naqd bo'lsa, dangalga dangal kelsin.
To'g'ri kelmaydi-a? Mana 45 dan balandiga so'raysiz. Mana mashina emas. Telefon nomeringizni aytasiz? 93 lik 423 63 60. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Oq rangdagi probeg necha edi aka? Ismidan chiqib ketdi. 1,5 ming, 150 ming probeg. Mana 47 millionga toza. Bitta joyda kraska bor, qolgan joyi toza. Mashinaga javob deyapti akamiz. Bemalol telefon qilib olishingiz mumkin. Mana shu ekrandagi nomerlarga like bosib qo'yamiz, keyingi mashinaga o'tamiz. Xo'p, 2008-yilda ishlab chiqarilgan metallik rangdagi Nexia 1imizni ko'ramiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, hozir ko'ramiz. Mashinamiz mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Donus motorda 1.5 luks konditsioner mashinamiz akkumulyator holati o'rtacha holatda. Gidrolikamiz bor, metan ustunovka bo'lgan. Lanjeron holatlarini ko'rsatib mumkin. Mana. Qo'ldan kelgancha ko'rsatayman, iltimos like bosib qo'yamiz. Faramiz holatlari yaxshi holatda turibdi. Tumanliklarimiz yo'q, balon holati o'rtacha holatda. Mana shu balonlar o'rtacha holatda desa bo'ladi. Usta bosvaringda aka. Mana bosvaringda. Rahmat. Xo'p, ko'ramiz. Mana, tak holatlari yaxshi holatda. Zapaska balonimiz bor, kuluchimiz bor, damkratimiz yo'q, metan balon. Mana, metan balon 100 talik, adashmasam, radnoy kalonkalarda. Mana, ko'rsatib mumkin. Radnoy kalonkalarda. Mana. Mashinaga polik, rezina hammasi bor. 488 ming probeg. Mana. Salon holati yaxshi holatda turibdi. Audio sistemalarimiz mana. Pioneer. Ko'rsatib mumkin. Polik, rezina mana bor. Stiklo podyomlikda hammasi bor. Aka, mashina kraskasi qanday ekan? Chaqa chuqa bor, ha? Inshaallohda bor ekan. Chaqa chuqa petnosi bor. Oxiri to'xtagan joyi necha pulga chiqadi aka, naqd bo'lsa? Necha pul? 42 millionga mana. 42 millionga metallik rangdagi oxirgi to'xtagan joyi 42 million deyapti. Bemalol savdosin qilib, yana ham savdosin qilib olishingiz mumkin. O'zlaringiz telefon nomerini hozir aytaman. Xo'p, telefon nomerini hozir aytaman. Aka, telefon nomeringizni aytasiz? 94lik 335 0011. Ana, mashinamiz metallik rangdagi. Xo'p, keyingi mashinamiz davom etamiz. Faqat sizlar like bosib qo'yamiz. Like bosib qo'ysangizlar juda ham yaxshi bo'lardi. Keyingi mashinalarda davom etamiz. Mana 2001-yilda ishlab chiqarilgan sariq taksilardan ko'rsataman qo'ldan kelgancha. 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mashinamiz ko'ramiz. Ochilmadi-ku. Ochilmadi-ku aka? Nima? Oching. Xo'p, ko'ramiz. Motorimiz mana sonni suram bilardi. Xo'p, metan ustunovka bo'lgan. Hali ko'rishingiz mumkin. Mana lanjeron holatlari. Akkumulyatorimiz. Oldi. Oq rangda bo'lgan, ha? Oq rangda bo'lgan. Ana. Antradarlar ham bor, ha? Hammasi shu. Antradar hammasi bor. Shu bilan mashinamiz charchagan mashina. Ana. Xo'p. 339 ming probeg. Mana antradar monitorlar bor, mana ko'rsatishingiz mumkin. Monitorlarni juda ham bir chiroyli qilib qo'yilgan ekan. Sensor ishlamagan. Mana Andradar video registrator. Mana torpedo zashniklarimiz bor. Nexia 2 tablo qilingan mashina. Mana taksiga ish qilib salafalla taqib qo'yilgan. Karantin qoidalariga amal qilingan holda. Xo'p, so'raymiz hozir mashinamizni. Aka, mashinani kuzov qanday ekan?
kuzup koydu yani. Kuzup kalın gene. Neç pul soru yapsız? 45 savdası var ha? Lisinize var ha? Lisinize var. Hop, hani balon kalatların köşesi mümkün, yaşı kalatı turuttu. Koyu uğramız ha? Ana kusayız, telegram numarım yazı olas, koyamız. Aka, oxir to'xtagan joy necha pulga chiqadi? Vikipkem beraverasiz, ha? Oldindan necha pul? 20 boshlansa. Ana 20 million berasiz, qolganini kelishasiz o'zingiz. Telefon nomeringizni aytasiz? 91lik. 215. 83 30. Bemalol, ha, Medicar ko'rsatdim. Medicar pulda bor. Mana bemalol telefon qilsangiz mumkin, sariq Nexia. Xo'p, hammaga sog'lik salomatlik. Keyingi videolarda ko'rishguncha, keyingi videolarimiz qo'ldan kelgancha sariq Nexia'lardan ko'rishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman. Videolarimiz birinchi bo'lib sizga borib tushadi. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz agar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga omad.